Kamerdan ishlayotgan praktikantga bolalarni kuzatdim. Bitta xato qilyapti. Nima xato qilyapti, bilasizmi? Gapirsa ishlamayapti, ishlasa gapirolmayapti. Demi og'zimiz tinmagan holatda yonimizdagi odam mijoz. Gaplashib sochaolib. Qaychi ishlatsiz, gapirolmay qolyapti. Gapirsa qaychi ishlatolmay qolyapti. Qaychi bu tipa qoshiq o'xshagan narsada hisoblanadi. Qoshiqni gapirib zo'r og'zini qattalikni bilasiz-ku. To'g'rimi? Nima gapirolmay, gapirmasa mijoz. Qara, qiz nima deysiz, gapirmasa olsiz. Buni gaplashib oling. Ketdi. Soch olmaysiz, hozir birorsiz gaplashing. Mijoz so'rashi, buni salomlashib, buni endi ketdi, gap boshlang. Siz ham ketdi, qaytib tinmay qoldingiz. Boshdan boshlab bo'laymi? Shu mijoz. Yo, salomlashib bo'lgan, o'tirib bo'lganda mijoz. Ketdi. Sizdan ketdi, gap gapirmasdan olmay solishdi. Qo'l ishlasa, qo'l ishlasa, siz aytasiz Otabek. Sizsiz shep. Gaplashing. Mijozni qiziqtiradi. Qanaqalar qiz mijozni qiziqtiradi. Chotka qilib, chotka qilib do'r beradi hali. Faqat chotka degan gap. Keyin yaqinlashib turaylik. Mijozni nima bilan aytish kerak? O'zini ismi bilan aytish kerak. Nechta aytish kerak? Balki 100 marta aytish. Qancha ko'p aytsangiz, o'shancha siz mijoz bilan raqadashib ketasiz. Mijoz keldingiz-a? Gaplashing siz. Gaplashing. Gaplashing, nima gapirmayapsiz? Gapira olmaysizmi? Gapiradi Qoraqalpog'istonda ham. Faqat gaplashsak bo'ldi bizga. Qaysi gap bo'lsa, faqat uyalmaydi. Gaplashing siz anjobchasiga. Endi Namanganga. Endi Namanganga. Gapiradi, gapiradi, shu yerda farqi yo'q, bola gapirish kerak.